Assalomu alaykum azizlar. Biz bugun mana bu turdagi mashinkalarni qanday qilib turib baland оборотda ham tekis tikishini ko'rib chiqamiz. Ya'ni baland оборотda ham materialni tikkan paytingizda bexato tortmasdan tekis tikishida nimalarga e'tibor berish kerakligini ko'rib chiqamiz. Bo'lmasam ketdik. Birinchi navbatda ipimizga e'tibor berishimiz kerak. Ipimizni mana turgan bo'lsa, to'g'rida mana bu ip o'tkazadigan joyimiz turishi kerak. Ya'ni ipga nisbatan bu yoqda ham narada bo'lib qolmashi kerak, qiyshayib yotmasligi kerak. To'g'ri turishi kerak. Shunda ipimizni so'tilishi, ya'ni chiqishi oson bo'ladi. Ya'ni aylanganda, aylanib yechilayotgan paytida eng tagiga kelganda ip tortib qolishi mumkin. Mana bu ko'tarilib tushadi. Ipni uzib olishi mumkin yoki bo'lmasam o'sha joyga kelganda material tortib qolishi mumkin. O'shaning uchun shu joyiga ham e'tibor berish kerak. Keyingi e'tibor beradigan joyimiz mana bu teshiklari. Men ko'p joylarda ko'rganman. Mana shu teshiklarni hamma joyda aylantirib bundan ham aylantirib o'tkazib tashlash kerak emas. Ya'ni qancha ko'p aylantirib o'tkazsa, ipni notekis kelgan joyi bo'lishi mumkin. Mana bu yerda qalin joyi bor. Bir xil joyi ingichkaroq bo'ladi. O'sha qalin joylarga kelganda bu yerda qisilish paydo bo'ladi. Qisilish paydo bo'lib turib, o'sha bir xil joylarida ip tortib qolishi mumkin. O'shaning uchun iloji boricha bu yerlarni kamroq aylantirish kerak. Keyin mana bu joyini ham e'tibor berish kerak. Ip mana shu yerdan aylanib buni tagidan o'tib ketishi kerak. Mana hozir ko'rsataman. Mana bunday tortgan paytimizda pastga tepaga ko'tarilib tushib ishlaydi. Bu baland оборотda ishlaganda ipni ortiq bo'shab ketishini oldini oladi. Xo'p, keyingi e'tibor beradigan narsamiz pastki tomonida. Pastki tomoni xuddi shunday o'tish kerak. Ip mana shu yerdan o'tib, teshiklardan o'tib, keyin ignadan bu tomondan bu yoqqa o'tadi. Keyingi e'tibor beradigan narsamiz pastki tomonida, uni hozir ochib ko'rsataman. Mana ochib oldik. Keyin e'tibor beradigan narsamiz mana pastida ipimizni ignadan olib ketadigan ilmoq bor. Aylanib kelganda. Mana shu narsa, mana shu ignamizda kamtik joyi bor. Mana bu yerda. Mana bu yerda kamtik joyi bor. Ko'rinayotgan bo'lsa. O'shani o'rtasidan o'tish kerak. Mana. Va xuddi mana shunaqangi holatda o'tadi. Mana shunday ko'zga bilinar-bilinmas, ya'ni zazur bo'lib qolishi mumkin. Agar zazur bo'lib qoladigan bo'lsa, mana shunday turganda ignani orqasidan turtib ko'rsak ham bo'ladi. Mana bunday turtganimizda mana shunaqa qimirlamash kerak. Ya'ni ignaga tegar tegmas bo'lib turishi kerak. Ya'ni juda ham yaqin holatda bo'lishi, orada ochiq joy bo'lmashi kerak. Agar mana shunaqangi ochiq joy bo'lsa, hozir mana bu qimirlab turibdi. Mana shunaqangi qimirlamash kerak. Bir tekis turishi kerak. Shuna kelib turib, shunda agar ozginagina zazur bo'lsa ham, ignamiz baland оборотda tikkan paytda u yoqqa bu yoqqa o'ngga chapga qochadi. Qochganning hisobiga tashlab ketishi mumkin, xato tikishi mumkin. O'shaning uchun bir xilda mana shunday holatda o'tish kerak bo'ladi. Keyingi e'tibor beradigan narsamiz mana shu pastdagi ipni olib ketadigan ildagimiz uchi nihoyatda uchqur bo'lishi kerak. Ya'ni ozroq to'nta qilib qolsa ham bu
ipni ololmay qolishi mumkin. Hozir buni ko'rsataman. Mana o'sha ilmog'imiz. Mana uchi uchlik bo'lib turibdi hozir. Agar mana shu to'ntoq bo'lib qolgan bo'lsa, bu ozmoz charxlanadi. Ya'ni najdek qog'oz bilan orqasiga qattiq narsani qo'yib, mana bunday holatda charxlash kerak bo'ladi. O'sha to'ntoq bo'lib qolgan holati yo'qolguncha charxlanadi, uchqur bo'lguncha charxlanadi. Keyin mana shu mashinkamizni baland оборотda ham tikkanda bir tekisda tikadi. Mana shu. Mana bu buragichini o'sha qanday past оборотda tikkanda ham qanday qo'yadigan bo'lsa, o'shanda qo'yib qo'yaverasiz buni. E'tiborlaringiz uchun rahmat.